Assalomu alaykum. Men Mirzojonova Naima Yuldashevaman. Yoshim 60 ta, Toshkent shahridanman. Sog'lig'imda juda ko'p muammolar bor edi mana. Birinchi muammom operatsiya bo'lganman grijadan. Operatsiya bo'lgandan keyin vrachlar menga 6 oygacha qo'ltiq tayoqda yurasan deb tashxis qo'yishgan edi. Ikkinchi muammom men umuman uyqusizlikdan qiynalardim, uxlay olmasdim. Uchinchi muammom ko'zimda ko'rish qobiliyatim pasayib ketganligi tufayli plus 2 ochki taqardim. To'rtinchi muammom u tufayli yaxshi ishlamasdi. O'shaning uchun juda ham qiynalardim oshqozon hazm qilish tizimasi yaxshi ishlamaganligi uchun. Beshinchi muammom juda ham oyoq qo'llarim qattiq og'rib, zirqirab og'rirdi. Beveron korporatsiyasining mahsulotlarini menga taklif qilishdi. Va hamda men shu Beveron korporatsiyasining mahsulotlarini iste'mol qila boshladim. Men 15 kunda juda ham yaxshi natija ko'rdim. Qo'ltiq tayoqsiz o'zim operatsiyadan keyin yurib ketdim. Ikkinchi muammom hal bo'ldi. Uyqusizlikdan batamom qutuldim. Hozir juda ham yaxshi uxlayman. Bundan ham yaxshi men natija olganim. Ko'zimda yaxshi natija oldim. Hozir achkisiz bemalol yozuvlarni o'qiy olaman. Oyoq qo'llarim ham og'rishi yaxshi bo'lib ketdi. Endi oyoq qo'llarim og'rishi umuman yo'q. Hammaga tavsiya qilaman shu mahsulotlarni olib ichishga.